BYD kompaniyasi elektromobillar bozorida o'z pozitsiyalarini yanada mustahkamlab bormoqda va tobora texnologik hamda kuchli avtomobillarni taqdim etmoqda. Brendning eng qiziqarli modellaridan biri BYD Atto 8 yirik 7 o'rinli elektr krossoveri bo'lib, u yuqori quvvat, zamonaviy texnologiyalar va butun oila uchun amaliylikni o'zida mujassam etgan. BYD Atto 8 bu 7 kishiga mo'ljallangan 3 qatorli o'rindiqlarga ega to'liq hajmli SUV hisoblanadi. U keng salon, yuqori darajadagi komfort hamda kundalik harakat va uzoq safarlar uchun universallikni taklif qiladi. Avtomobil asosida zamonaviy BYD elektr platformasi yotadi va u juda ta'sirli texnik ko'rsatkichlarni ta'minlaydi. Model bir nechta versiyada taqdim etiladi. 580 kW quvvatga ega orqa g'ildirakli versiya, 810 kW gacha quvvatga ega to'liq yuritmali versiya. Eng yuqori komplektatsiya 0 dan 100 km/soatgacha atigi 3.9 soniyada tezlanadi. Bu odatda sport avtomobillariga xos natija bo'lib, katta oilaviy crossover uchun ham juda yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Avtomobil BYDning 100 kWh sig'imiga ega Blade batareyasi bilan jihozlangan bo'lib, u litiy temir fosfat texnologiyasi asosida ishlaydi. Uning asosiy afzalliklari yuqori xavfsizlik darajasi, uzoq muddatli xizmat, turli harorat sharoitlarida barqaror ishlash, uzoq yillar davomida chidamli va ishonchli foydalanishni ta'minlaydi. Atto 8 modelining asosiy afzalliklaridan biri Super e-platform deb nomlangan yangi zaryadlash arxitekturasidir. Bu tizim 1000 voltli texnologiyadan foydalanadi va 1000 ampergacha zaryad tokini qo'llab-quvvatlaydi. Ishlab chiqaruvchi ma'lumotiga ko'ra, texnologiya har bir soniyada 2 kilometrgacha yurish zaxirasini qo'shishi mumkin. Bu esa 5 daqiqada 400 kilometrdan ortiq masofa degani. Avtomobil shaharda ham, uzoq safarlarda ham birdek qulay. BYD Atto 8 universal oilaviy avtomobil sifatida ishlab chiqilgan. Uning asosiy ustunliklari 3 qatorli keng salon, zamonaviy raqamli uskunalar paneli va multimedia tizimi, yuqori darajadagi shovqin izolyatsiyasi, katta bagaj hajmi, yumshoq va sokin harakat, haydovchiga yordam beruvchi zamonaviy tizimlardan iborat. Katta elektr crossoverlar bozorida ko'plab modellar juda qimmat hisoblanadi. BYD Atto 8 esa yuqori quvvat, zamonaviy texnologiyalar va boy jihozlanishni nisbatan arzon narxda taklif qilib, premium elektr SUVlarga yaxshi muqobil bo'la oladi. Bu uni elektr transportga o'tishni istagan, ammo quvvat va imkoniyatlardan voz kechishni istamagan xaridorlar uchun juda jozibador tanlovga aylantiradi. Shuningdek, BYD Atto 8 ning katta hajmli plug-in gibrid krossoveri quyidagi imkoniyatlarga ega. 359 kW gacha quvvat, elektr rejimda katta masofani bosib o'tish, harakatda yuqori tejamkorlik ko'rsatkichlari butun oila uchun qulay bo'lib qoladi. BYD Atto 8 zamonaviy elektromobillar qanchalik rivojlanganini yaqqol ko'rsatadi. Bu kuchli texnologik va har kungi oilaviy crossover bo'lib, yuqori quvvat, o'ta tez zaryadlash va yuqori komfort darajasini taqdim etadi. Bu model katta elektr SUVlar ham tez, qulay va hamyonbop bo'lishi mumkinligini isbotlaydi. Denza N9 bu BYD ekotizimiga kiruvchi Denza brendining flagman premium krossoveri. Bu avtomobil superkar darajasidagi quvvat, luxury toifasidagi komfort va eng zamonaviy texnologiyalarni katta oilaviy SUV formatida birlashtiradi. Bu 3 qatorli o'rindiqlarga ega to'liq hajmli crossover bo'lib, keng salon va yuqori darajadagi qulaylikni taqdim etadi. Katta g'ildirak bazasi tufayli barcha yo'lovchilar uchun komfort ta'minlanadi va avtomobil shahar harakati hamda uzoq safarlar uchun juda mos keladi. Denza N9 zamonaviy va salobatli ko'rinishga ega. Uzunligi 5.2 metrdan ortiq, futuristik dizayn, yirik kuzov va baland yo'l klirensi, premium darajadagi bezak elementlari va keng 3 qatorli salonga ega. N9 ning eng katta afzalliklaridan biri uning juda yuqori quvvatidir. Avtomobil 2 xil variantda taqdim etiladi. Plug-in gibrid, 2 litrli turbo dvigatel va 3 ta elektromotor, umumiy quvvati deyarli 925 ot kuchi, 0 dan 100 km/soatgacha tezlanish 3,5 sekundni tashkil etadi. To'liq elektr versiyada 3 ta elektromotor, quvvat 965 ot kuchi, yurish masofasi 600 km dan ortiq. Katta o'lchamiga qaramay, Denza N9 dinamikasi sport avtomobillari bilan tenglasha oladi. Gibrid versiya BYD ning mashhur Blade batareyasi bilan jihozlangan. Sig'imi 47 kWh, 200 km gacha elektr rejimda yurish imkoniyati, umumiy yurish masofasi 1300 km gacha tezkor zaryadlash imkoniyatiga ega. Bu avtomobilni shaharda elektromobil sifatida, uzoq safarlarda esa qulay tejamkor SUV sifatida ishlatish mumkin.
Katta o'lchamlarga qaramay, avtomobil zamonaviy texnologiyalar tufayli juda qulay boshqariladi. Intellektual pnevmatik osma tizimi, tortish kuchini taqsimlovchi to'liq yuritma, yumshoq va sokin harakat, yuqori barqarorlik kabi texnologiyalar haydashni yanada qulay va xavfsiz qiladi. Denza N9 ning saloni to'liq premium darajada ishlab chiqilgan. Yuqori sifatli materiallar, katta raqamli displeylar, o'rindiqlarda isitish, shamollatish va massaj funksiyalari, yuqori darajadagi shovqin izolyatsiyasi, zamonaviy multimedia tizimi barcha yo'lovchilar uchun maksimal komfort, avtomobil haydovchi va yo'lovchilar qulayligi uchun mo'ljallangan. N9 zamonaviy elektron yordamchi tizimlar bilan jihozlangan. Haydovchiga yordam beruvchi intellektual tizimlar, 360 darajali kameralar, avtomatik parkovka, radar va harakat nazorati sensorlari va xavfsizlik tizimlari boshqaruvni yanada oson va xavfsiz qiladi. Denza N9 BYDning premium SUV segmentidagi yangi bosqichni ko'rsatadi. U ulkan quvvat, yuqori komfort, zamonaviy texnologiyalar va katta yurish masofasini birlashtiradi.